Assalomu alaykum, Humoyimizning qaddi-baland qadrdon obunachilari. Bugun 11-dekabr, haftaning yakshanba kuni. Navoiy avtomobil bozoridamiz. Matiz va Spark narxlaridan chiroyli videolarni qildik. Narxnomasi ma'qul kelganlarni albatta gaplashib qolasizlar. Hamda roliklarimiz tarqalish uchun maksimal darajada like bosib qo'ysizlar. Yuqorilarni padishga qilgan bo'lasizlar. Qani, yangi yilgacha 50 ming obunachi bo'lishimiz kerak. yil ishlab chiqarilgan Spark avtomobili. Kraska qayerlarga? Radni bir joyga tomchi kraskasi. Tomchi joyida kraska yo'q. Bir qo'l avtomobil. Buferda shirlangan qirilgan joylari bor, tagi joylarida. Endi detallarga kirmaydi-da. Xo'p, 1 litrlik Kariska motordan. Moyimaydi. Xarajati yo'q. Yaxshi, xadoylas qanday aka? Xadoyla chotki. Shunqa yo'q. Probek qancha yurdingiz? 2 krugdan oshdi. 2 krugdan oshdi. Chexollar bor. Faqat prostoy ekan-da, aka. Prostoy. Prostoy. Rul gidralika, faqatgina prostoy salon. 2012 tonirovka ko'rsizlar bo'ladi. Mana bu nima deydi? Spoilerini kattaroqdan qo'ysizlar ham bo'ladi. Osha birinchi pozitsiyasini bildirish uchun zavoddan shunaqa chiqarilgan bilasizlar. Kraskasi toza kela 2012-yil Spark birinchi qo'l deyishyapti. Yo, bir qo'l deyilyapti. Egalaridan aka? Egalaridanmi? Telefon nomer 99 581 581 30 87 30 87 narxchi 66 million bo'lsa berib yuboramiz. 66 berasiz. Bo'ldi. Yaxshi. Quarter Vico variant. Yo'q. Narxni faqat. 2020 ishlab chiqarilgan Spark avtomobili oppoqona rangdan ko'rsatib o'tamiz. Diskalar qo'yib, chiroyli qilingan, qumqo bog'lar taqilgan, kraskalari toza. 105 million deyapsiz. 105 kelishamiz. Kelishamiz. Variant Vico avtokredit. Avtokredit bor. Avtokredit bor. Variant yo'q-a Vico'ga. Yaxshi, oblisovkalar menimcha o'zimiki almashtirilganmi? Balonlari o'sha diskalar bilan qumqo yumshoq balonlardan taqilgan ekan. Dvorniklariga sariq rezinkalar taqilgan, ABS torn sistema bilan jihozlangan, 1.25 litr avionlik motor, akkumulyator holatlari ham yaxshi normalniy holatda, lonjeronlar, usletlar, konditsionerlar hammasi soz holatda. Vizgar pult faqatgina qopqochasi tushib qolganmi? Spark eshik zazorlari normalniy holatda, spoiler taqilgan, railinglar bor. Ichki salonlarda xrom va elementlar qilingan. Yoq tarafi. Chexol taqilgan, oyoqdagida rezina kovrik hamda poliklar ham tashlangan. Standart navodi sistemalari, Sparkning o'zini barlari, 5 talik mexanika korobka. Probek qancha bo'ldi? Probek qancha bo'lgan? 24. Ha, o'zingchi? 24. Probek deyman. 24 bo'lgan. Bor yo'q 24 ming. Bo'lsa eshitdi yo'qda. 222 banan stop fara. 222 Mercedes nima difuzorlar taqilgan ekan. Holatlari akalar bitta so'z bilan aytganda mana. 105 million deyilyapti, kelishtirib beriladi. Avtokreditga kelishsa bo'ladi. Variant yo'q dedik, telefon nomer. 94'lik 94 244 244 88 aha 28 88 28 bermaganiz bo'ldimi aka? 95 naqdiga berasizmi? 8 ga bermadim. 95 ga bermaysiz demak. 100 barobar bo'lsa berasiz. Yaxshi gaplashamiz. 2018 ishlab chiqarilgan Spark avtomobili. Kraskalar bormi aka? Yo'q. Toza. Kraskasi yo'q. Mexanik avtomat.
Avtomat mexanika. Mexanika. Xo'p, yangi motorda 4-chi pokoleniya metanlari ABS tormoz tizimlari bilan jihozlangan. Euro 4 akkumulyatorlar yaxshi, yangi holatda desam bo'ladi. Xarajatlari yo'q aka? Yo'q. Balonlar ham bo'ladi. 2019. Tex pasport 18. Kuzov 2019. Euro 4 yo'q yo'q. Euro 4. Chexol qilish kerak ekan. Probek chaki 59,500. 60,000 yaqinlashyapti. 4-chi pakelining ham metani bor. 222 Mers deflektor nima? Diffuzorlar qo'yilgan ekan. Ana yoqasida ozroqqina kilaya qochibdi. Kraskasi yo'q, tayyor metanlarda. Standartni audio sistemalari, 65 talik balonlari, zapaskalar, chok, balon kruchlar hammasi bor. Yo'q. 96 million kelishtirib berasiz. Avtokreditga 2 marta chiqadi. Chiqadi, avtokredit ham chiqadi. Suxoy variant chi aka? Yo'q, Suxoy variant Vikipga yo'q. Yo'q. Telefon nomer aka? 93-lik 148 79 87. 79 87. Bermaganiz bo'ldimi aka? 95 ga oldi kreditga deb ketdilar. 95 ga avtokredit orqali. Avtokredit. Yaxshi, naqdga 90 lar berasiz aka? Yo'q, naqdga 92 93. 93 dan balaroqga kelsak. 93 da o'ziga ham bor. Jazmaniga. Jazmaniga. Yaxshi.